Anama soğukta acalı. Endi akelem onda qanga qışda tun kiyib soqatı ötirishda davri ötdi. Endi tollarda şunda yechib turib bemalol otib olsalaringiz bo'ladi. Keyin endi shapkani ham kerak. Oling aka. Sizlarga pechkalarni tahlil qilamiz. Adresi keladigan bo'lsak, Farg'ona viloyati Bog'la tumani 1-Xitoy ko'chasidan video qilyapmiz. Bu yerda 7 xil turdagi pechkalarimiz bor. Oddiy zajgalka ham sizda bir qalab o'tingan sizda 1 kg ko'mirgan 24 soat isitgan pechkalarimiz bo'ladi. Sizlarga to'liq narxlarini tanishtiramiz. Bu yerda eng asosisi optim narxda sotiladi. Adaklar opti narxda olib turib tirikchilikka sotsalangan bo'ladi. Hozir ustakamiz o'zidan to'liq narxlarni ma'lumot beramiz. Akamiz o'zi ozgina xijolat bo'lishyapti, ekrandan tashqarida obzor qilib berish harakat qiladi. Aka, narxlar bilan bir tanishtirsangiz. Birinchi mana cho'chqa pechkadan boshlaymiz aka. Cho'chqa pechkamiz 125 ming so'm optim narxda. Hammalarini optim narxda aytamiz. Optim narxda 125 ming so'm. Bunisi 105 ming so'm deymalar. 125 ming so'm. Bunisi cho'yallisi. Cho'yalli varianti. Sifati chiroyli. Ichlarini ko'rsatib ko'ramiz. Mana kuldonlari ham bor. Xo'p. Bunisi 420 ming so'm. Kantinli material bo'lsa, bunisi chugun material ekan-a? Chugun. Xo'p, yaxshi. Bunisi 300 ming so'm. Mana ovqat pishirib, ovqat qilish uchun alohida tomonga cho'yna qo'yib qo'ysalaring bo'ladi. Ikkita eshikchasi bor tepasida. Bunisi 280 ming so'm. 280 ming so'm. Mana bizimiz pechkamiz 230 ming so'm. 230 ming so'm. Yollarni ko'ring. Bu yerga addenda yana choy qo'yib qo'ysalaring bo'lar ekan, issiq doimiy turadi. Bu tomonda mana tog'aralarimiz ham bor ekan, bulardan gapirib ketaverik. Tog'aralarimiz 3 xil narxda mana 50 ming so'm, 40 ming so'm, 30 ming so'm optim narxlari. Xo'p. Mana bu tomonda o'shalar hozir aytganlarimiz asosan. Juda ham katta farq edi ekan, mana o'z ichkarilarini ko'rsatib o'raveras. Bu tomonlarda ham turibdi. Qancha kerak bo'lsa akalar bemalol aloqa chiqa olasizlar. Narxlarni bir qator aytdik. Ana ko'rishlar mumkin akalar. Aka, buni dastavkasi qanaqa bo'ladi? Nechta oyinga dastavka qilib berasizlar? Dastavkasi aka 50 tadan oshiq olgan odamga vodiy bo'ylab tekin. Vodiy bo'yicha dastavka. Boshqa vodiy voha bo'ylab aka kelishilgan holatda chiqarib yuboriladi. Kelishgan narxlarda. Dastavka 50 tadan olsa, demak vodiyga tekin aka. Vodiyga tekin aka. Voha tomonidan aloqa chiqsa, kelishilgan narxlarda. Kelishilgan narxlarda. Hozir yana bu tomonda ham bor, ularni ko'rsatamiz, yuraverasiz. Mana ko'rishlar mumkin akalar. Abyom o'ta katta, aytganimizda tirikchilikka olib sotsalaring bo'ladi. Hozir sezoni boshlandi, bemalol olib qo'ysalaring bu narxda keyin topa olmaysizlar. Bir oydan keyin bu narx umuman bo'lmaydi akalar. Dovoyni oshib ketadi, o'zlaring bilasizlar. Sezoni kelishdan olib qo'yinglar. Mana akalar, xohlagan turdanglar bemalol ola olasizlar mana. Plastmassa paqillarimiz ham bor ekan. Bu litrga qarab sotiladimi? Litrga, holatiga qarab. Mana shular bir narxlarni ko'ring. Paqillarimiz 5300 so'mdan boshlanadi. 12,5 ming so'mgacha paqirimiz bor. Panda paqiri bor aka. Panda paqirlar. Bu tomonda mana xo'jaliklar kerakli bo'lgan mahsulotlar akalar. Mana jodimiz bor, sefimiz bor mana puli ko'paytgan aka-ukalarimizga. Bemalol sotib qo'yasizlar akalar. Mana o'ra, bolta, har narsamiz bor. Mana sefimiz qancha aka? Shu sefimiz 430 ming so'm. 430 ming so'm. 70 sm razmerda. Mana shu jodimiz qancha aka jodimiz? Jodini 340 ming qilib beramiz. 340 ming so'm qilib beradi. Lezbada qanga o'tkir bo'ladi akalar. Kimga nima kerak bo'lsa, xohlagan narsalarni bemalol topishlar mumkin. Ekranga nomerlarni qo'yib qo'yamiz akalar. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Telefon orqali bemalol zakaz berishlar mumkin. O'zlaring kelib olib ketishlaring ham mumkin. Yo'l kiralaringda o'tib beradi, gaplashaverasizlar akalar mana. Paroman pulga jodi olish ham shart emas mana. Oddiy uy sharoitida bemalol boshqarsa bo'ladi. Mana bu tomonda xohlagan narsalaring bor akalar, aloqa chiqaverasizlar bemalol.